Assalomu alaykum, hormanglar. Akalar, Timma mahsulotlarimiz keldi. Qaychini zo'ri, akalar. Mana bu birinchisi. Mana bu ikkinchisi. Keyin yangi modelidan ham olib kelganmiz. Mana endi sizlar bilan ochyapman. Mana. Qulay, как pistoletga o'xshab, shunday ko'tarasiz, tirsidi uradi. Olishi zo'r. Mana 3 xili kelgan. Narxi hammasiniki 125 mingdan. Keyin, akalar, ko'pchilik so'rayotgan Tim фум lentalarimiz keldi. Sifati juda ham zo'r mana. Tortib ko'ryapman yoninglarda. Sifati juda ham zo'r. Bu sovuq suvniki, sovuq suv, issiq suvga ishlatiladi. Suvga ishlatiladi. Mana bunisi faqat gazga ishlatiladi. Gazniki. Ko'pchilik so'rayotgan farqi bo'ladi. Tim deb yozilgan bo'ladi. Originali mana shu bo'ladi. Mana original Tim mana shu bo'ladi. Ko'rib olsanglar bo'ladi. Bular ham originallari. Hammasi Timmiki. Sifati juda ham zo'r. 125 mingdan. Фум lentalarimiz 12 mingdan. Narxini arzon qilib qo'ydik. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerimizni bilasizlar. Sog' bo'linglar, ishlarga rivoj.